yaqinda gaplashdimki yanada aytdim 7-chi raqamda men o'ynardim. 7-chi raqam senga berdim. Seni hurmat qilaman. Birinchi o'yiningdan keyin sen menga qaytarasan 7-chi raqamni. Seni familiyang yozilgan bilan desam bo'ldi, bo'ldi. No problem dedi. Xolasi beradi. Yaxshi bola, vabshe zo'r anaqa xarakterlari ham bor. Anuja televizorda ko'ringandaqa odamni mensimaydigan darajada unaqa emas ekan. Umuman vabshe nabar yaxshi gaplashib, kulishib anaqa vabshe anaqa qonoq bolada. Endi babi ko'rinishi odamga shunaqa bo'lishi mumkin, lekin daje men bilan gaplashgan paytimda menga aytdi O'zbekiston qalay deb mendan kelib turib o'zi so'radi de O'zbekistonni. Men u daje meni O'zbekistondanligimni ham bilar ekan o'zi. Mendan so'ramadi, sen qatlisan deb so'ramadi de, o'zi aytdi O'zbekiston qalay dedi. Men aytdim yaxshi desam, ha men borganman dedim. Men aytdim ha bilaman dedim. O'zi kelib meni O'zbekistonni so'radi. O'zbekistonda bitta ikkita odamlarni ham so'radi, O'zbekistonli odamlarni. Endi u odamlarning ismini bu yerda ayta olmayman. Lekin borib bitta narsa aytayman. Mana kun turnirovka udarni qildi-da. Hamma birga udarni qildi. Ikkita oyog'ida ham shunaqa mixlayapti. Haqiqatan drugoy uruvim bor-ku. Hammadan oldin keladi, turnirovkadan keyin ham, hammadan keyin turnirovkadan keyin ketadi-da. Ya'ni turnirovkadan oldin ham, turnirovka tugagandan keyin ham trenajyorga kiradi. Oldin ham, keyin ham kiradi.